davom etamiz. Har bir xalq, har bir millat tarixiy xotira bilan barhayot. Yaqin tariximizda bo'lib o'tgan suronli voqealardan xabardorlik bugungi tinch hayotimizga shukronalik tuyg'usini uyg'otadi. Yurtdoshlarimiz orasida 2-chi jahon urushi yillarida jasorat va matonat namunalarini ko'rsatgan, o'sha mash'um davr xotiralari bilan yashayotgan keksalar borki, biz ularga har qancha ehtirom ko'rsatsak shuncha kam. 2-chi jahon urushi faxrisining farzandi Alla Funtikova muxbirimiz bilan suhbatida frontga birinchilardan bo'lib ketgan ota-onasi va urush yillaridagi xalqimizning jasoratli o'tmishini yodga oldi. Poytaxtimizning Yashnobod tumanida istiqomat qiluvchi Alla Semyonovna Funtikova bugun 76 yoshda. Navruz ayyomi munosabati bilan uning xonadoniga havo hujumidan mudofaa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi harbiy xizmatchilari kelib, holidan xabar olishdi. 1945-yil 28-yanvarda tug'ilgan Alla Semyonovnaning ayni bolalik yillari 2-chi jahon urushidan keyingi davrlarga to'g'ri kelgan. Qahramonimiz ota-onasining urush yillarida turmush qurgani, ularni asirga tushib qolishi, so'ng fashistlar Germaniya dagi konslagerga yuborilgani haqida onasi Aleksandra Grigorovnaning hikoyalarini eslaydi. Unga ko'ra onasi konslagerda dunyoga kelgan qizi Alla Semyonovnani bir necha bor turli xavf-xatarlardan asrab qolgan ekan. Rassказывать о себе она не хотела. Onam urush davridagi voqealarni kam gapirardilar. Hatto xohlamasdilar buni gapirishni. Oynoy jahonda urush davridagi voqealar to'g'risidagi filmni ko'rib qolsalar, o'chiring televizorni deb ko'rmasdilar. Qachonki kayfiyatlar yaxshi bo'lsalar, urush davridagi xotiralarni so'zlab berardilar menga. Onamning hikoya qilishlaricha konslagerda fashistlar yosh bolalarni qon tahlilini olish uchun qayta-qayta qon olishganida juda ko'p bolalar nobud bo'lishgan ekan. Bilasizmi, bu ayanchli voqeani men onamdan eshitib, juda ko'p bor ta'sirlanganman. Urushdan so'ng 3 yoshli jajji qizaloq Alla taqdirning yana bir sinoviga uchraydi. Я помню это. Sovuq urushning qahatchilik azoblari dahshatli kunlarini boshdan kechirgan onasi vafot etadi. Alla Semyonovna buvisi bilan O'zbekistonga ko'chib kelishadi. Uning bolalik va o'smirlik yillari Farg'ona va Sirdaryo viloyatlarida o'tadi. Keyinchalik Toshkent shahrida istiqomat qilgan qahramonimiz O'zbekistonni o'z vatani deb biladi. Chunki xalqimiz Alla va uning buvisi kabi urush sabab yurtimizga kelgan barcha aholini o'z uylariga qabul qilib mehr-saxovat ko'rsatgan. Alla Semyonovna Toshkent shahridagi pedagogika bilim yurtini tamomlab, bir necha yillar davomida maktabgacha ta'lim muassasasida tarbiyachi bo'lib ishladi. Bilasizmi, bolalar hayot quvonchi. Ularni beg'ubor ko'zlariga qarasangiz, butun bir qiyinchiliklaringiz unutib bo'ladi. Bu kitobni menga g'alabaning 75 yilligi munosabati bilan sovg'a qilishdi. Menga juda manzur bo'ldi. Shu kitobdan ilhomlanib, urush davrida yaqinlarimning boshdan kechirganlarini yozish fikri tug'ildi. Ziroki har bir xalq, har bir millat tarixiy xotira bilan tirik va barhayotdir. Что жизнь пройдет, а это все останется. Албатта. Tarix jonli oyna. Unutmaslik kerakki, qanchadan qancha yurtdoshlarimiz urush davrida jon olib jon berishgan. Ularning martligi, fidoiligi yillar, asrlar o'tsa-da qalblarda mangu yashaydi. Shu o'rinda aytish joizki, yurtimizda Navruz ayyomi shukuhi kezib yurgan damda keksalar va faxriylar har doimgidanda hurmatda, e'zozda.